mayda va o'zgalarga jabr keltiradigan ishlarni bir chetga surish payti keldi va oramizda shunday toifalar borki, ularga qarata siz indamay o'tiravering, boshqalarga ziyon yetkazmasangiz bo'ldi degin keladi. Ular firibgarlar. Navbatdagi mavzuda jabrlanuvchi firibgarga mijoz topib bergan va endi jabrlanuvchining o'z ham ayblanuvchi. Navoiy viloyatidagi vaziyat haqida muxbirimiz xabar qiladi. 2017-yil noyabr 19-da O'rolov Abdumin degan kishi bilan telefon orqali tanishib, u kishi o'zini Tog'medal kombinatida Toshkentda kurator bo'lib ishlayman deb tanishtirdi. Ishsiz odamlar yurgan bo'lsa, menga xabarlashing, men ana shu kishilarni hammasi ishga kiritaman, mart oyigacha, 3 oydan keyin ishga kiritaman menga aytdi. 3 milliondan pul yig'ib berdik, hammasini dokumentlarini yuborib, rasmlarini, aynanalarini yubordik ana shu kishiga. Surishtirib qarasak, bu kishi ish qayerda ishlamay ekan. Ishlagan ishkarim jizza pushaymonman. Fuqaro O'rolov Abdumin 1982-yil 30-may kuni Nurota tumanida tug'ilgan. U Navoiy kombinati sistemasida Amantay zavodi, yangi ochilgan Amantay zavodiga ish kirib qo'yishni va'da qilib, jami 44 nafar fuqarodan 3 million so'mdan pul olib, fuqaro O'rolov Abdumin muqaddam 2 marta jinoyat sodir qilib, pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari yo'lda ishlatib yuborib, o'sha fuqarolarni noroziligiga sabab bo'lgan. Yo'llarda harakatlanish davomida ko'pchilik ko'rgan katta-katta bannerlarga firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaslik o'z qo'lingizda deb yozib qo'yishgan. O'qib turib his qilmaydiganlar aldanaveryapti. Va bugungi kunda har bir ishni qonuniy yo'l bilan qilish hammaga qulay ekanligini navbatdagi mavzuimiz ham isbotlaydi. Endi tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan ayrim fuqarolar yerni sotib olishda auksionda qatnashishi shart bo'lmaydi. Agar tadbirkorlik subyekti eng kamida 1 million AQSh dollari ekvivalentidagi investitsiyani amalga oshirmoqchi bo'lsa, unga bo'sh turgan binoni yoki yerni sotish auksion orqali amalga oshirilmaydigan bo'ldi. Bundan tashqari tadbirkorlar uchun boj to'lovida yana bir qulaylik yo'lga qo'yildi. Qisqa aniq londa qilib tushuntirmoqchimiz. Siz tadbirkorsiz, mehmonxona quryapsiz yoki rekonstruksiyapsiz, sizga xomashyo, mebellar, jihozlar, boshqa yo'nalishlardagi materiallar kerak. O'zbekistonda ishlab chiqarilganini sotib olish talabi bo'lgan tadbirkorlarda. Vaholanki, ana shu xom ashyolar O'zbekistonda ham ishlab chiqariladi, aytaylik Rossiya Federatsiyasida ham. Rossiya Federatsiyasidan olib kelingan xom ashyo uchun boj to'langan. Ilgari avval o'zimiznikini xarid qil qabilida, endi ana shu talab olib tashlandi. Eng asosiysi oldi sotdi ishlarida bojxona qoidalariga amal qilish shart. Va oldi-sotdi ham halol yo'nalishda bo'lishi lozim. Aks holda navbatdagi lavhamiz qahramoni singari tarbiyalanib qolishingiz mumkin. Noqonuniy savdo bilan shug'ullangan, marixuanani sotgan ayol ozodlikdan mahrum etilgan edi. U vaqt o'tib ozodlikka chiqarildi. Farzandim kasal edi, sariq kasal bo'lib qoldi. Erim uzoqda ishlaydi, pul topaydi, shuchdi. Bilamam, 2 yildan buyon onam yig'riga zo. Nima sababdan Muhayyo opaning farzandi uning bag'rida emas edi? Nasha sotganman. Bitta balaga, taksi balaga daladan olib chiqqanman. Menga o'rgatib turgan 200 ming so'mga sotganman. Qancha o'tiribsiz? Zonada 1 yil ekan, bitta 7 oy. Pushaymonman. Ayollarga yarashmaydi ekan bunaqa joylarda o'tirish. Qaytib bu ishni qilmayman, ko'zim ochildi. Faqat oilam bo'lsam bo'ldi. Rahmat. Jinoyat ishlari bo'yicha Zangiota tuman sudi tomonidan uya 6414 jazoni ijro etish muassasasida o'tkazilgan sayyor sud majlisida Muhayyo Hojitovaning o'talmagan jazosi yengilrog'i bilan almashtirildi. Sizga ozodlik cheklash jazosi tayinlandi. Tushundingizmi, uyda bo'lasiz? Uyda mashinangiz? Rozimman. Tartibi kech bo'lin. Bundan ikkala 6-gacha uyda bo'lish kerak. Qolgan paytda ko'chada ishlaysiz bo'ladi. Belgilangan hududdan chiqib ketmaslik kerak. Shu kunning o'zida yana bir necha nafar mahkumlarga ham muassasadan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Hamda ularning ham o'talmagan jazo muddati yengilrog'iga almashtirildi. O'g'lim ko'tdi qolib qoldi, uyimdagilar shalmandi. Boshim qaytarmayman, men shu oxirgisi. Oilangiz bormi? Oilam bor, nevaram bor. Yangi nima qilib chiqdim? Demak, sizni axloqsiz ishlar jazosiga almashtirib qo'yganlar, tushunarlimi? Shayman, bundan vaqtiga hushyor bo'laman-da, yaxshi yurishga harakat qilaman.